o'tgan safar biz kimyoviy muvozanatning sababi to'g'ri va teskari reaksiya tezliklarining tenglashishida deb aytgan edik va sizda nega endi to'g'ri va teskari reaksiya tezliklari aynan o'sha darsdagi kabi ifodalanadi degan də savol tug'ilgan bo'lishi mumkin ushbu darsda biz ana shu savolga javob topishga urinamiz buning uchun dastavval biz ma'lum reaksiyani tanlab olaylik masalan men ammiak hosil bo'lish reaksiyasini tanlab olaman ammiak azot va vodorod molekulalarining to'qnashishidan hosil bo'ladi mana bu yerda qaytar jarayon amalga oshib ammiak hosil bo'ladi reaksiyani tenglashtiradigan bo'lsak ammiakning oldiga ikki vodorodning oldiga uch koeffitsient qo'yamiz ushbu reaksiyada qanday qilib muvozanat o'rnatiladi bu, bu savolga javob topish uchun keling men bir oz o'ngroqda reaksiya borayotgan idishning sxematik chizmasini chizaman mana bu yerda demak idishning sxematik chizmasini keling mana bu yerga chizib qo'ydim mana shu idishda gaz fazasida azot vodorod reaksiyaga kirishib ammiakni hosil qilmoqda va ammiakning bir qismi qayta reaksiya yordamida azot va vodorodga qayta parchalanmoqda keling men gaz molekulalarini sxematik ravishda chizaman mana bu yerda keling men azotni sariq rangda chizay demak azot sariq rangda chizilyapti bir nechta azot molekulalari mana ular gaz fazasida turli tomonlarga harakatlanib yuribdi vodorod molekulalarini keling men och yashil rangda chizib olaman mana bu yerda vodorod molekulalari mana och yashil rangda ular nisbatan ko'proq va bir nechta hosil bo'lgan mahsulot ya'ni ammiak molekulalari men ularni pushti rangda chizib qo'ymoqdaman mana yetarlicha va ushbu molekulalar bir biri bilan turlicha nisbatda to'qnashishi mumkin ya'ni molekulalarning harakat yo'nalishi ularning miqdoriga bog'liq ravishda turli molekulalar turli molekulalar bilan to'qnashishi mumkin masalan bu yerda pushti sharchi sarig'i bilan yoki yashili bilan yoki yashil yashil bilan yashil sariq bilan va hokazo to'qnashuvlar amalga oshishi mumkin keling endi biz to'g'ri va teskari reaksiya tezliklari uchun ifodani yozmoqchimiz men biroz pastroqdan sariq rangda to'g'ri reaksiya tezligi uchun ifodani yozishga urinaman r er, to'g'ri to'g'ri reaksiyaning tezligi o'z uz o'zidan tushunarliki demak sariq rangli sharchalar ya'ni azot va yashil rangli sharchalar vodorodlarning to'qnashuviga bog'liq bo'ladi demak azot va vodorod molekulalarining to'qnashuvi oqibatida to'g'ri reaksiya amalga oshadi lekin to'qnashuvlarning barchasi ham reaksiya amalga oshishiga sabab bo'lmaydi to'qnashuvlarning faqat qanchadir qismi ya'ni effektiv qismi reaksiya sodir bo'lishiga sabab bo'ladi qolgan qism to'qnashuvlari esa reaksiyaga demak sababchi bo'la olmaydi ular kuchsiz to'qnashuvlar hisoblanadi demak men ushbu de, tenglamani davom ettirar ekanman demak davom etaman p ya'ni bu ehtimollik darajasi ya'ni foiz deb aytish mumkin ya'ni necha foiz to'qnashuv reaksiyaga sabab bo'ladi ya'ni ehtimollik p demak effektiv to'qnashuvlar effektiv ya'ni reaksiyaga sabab bo'luvchi to'qnashuvlar to'qnashuv demak effektiv to'qnashuvlar deb qo'yayi effektiv to'qnashuvlar ko'paytirilgan demak umuman A, azot va vodorod o'rtasidagi to'qnashuvlar bu yerda e'tibor bering azot va uchta vodorod molekulasi to'qnashishi kerak men yozib qo'yaman qavs ichida azot va uchta vodorod molekulalarining to'qnashuvi ehtimol demak mana shu to'qnashuvlar ehtimolini effektiv to'qnashuvlar ehtimolligiga ko'paytirsak to'g'ri reaksiyaning tezligi kelib chiqadi chunki aynan mana shu to'qnashuvlardan qanchadir foizi reaksiyaga sabab bo'ladi qolgan foizi reaksiyaga sabab bo'lmaydi va molekulalar o'z yo'lida davom etadi ana endi Ə, azot va vodorod molekulalari o'rtasidagi to'qnashuv ehtimolligini hisoblab ko'raylik mana bu yerda azot molekulasini mana bu yo'nalishda davom etayapti deb qaraylik mana bu yo'nalishda ana endi vodorod molekulalardan uchtasi u bilan to'qnashishi kerak buning uchun mana bu yerda 3 ta vodorod molekulasi aynan mana shu yo'nalishda davom etib va pushti rangli mana bu demak ammiak molekulasi joyini bo'shatib berishi kerak va oxir oqibatda mana shu ammiak molekulasining o'rnida bular uchalasi to'qnashib demak reaksiyaga sabab bo'lishi mumkin ana endi bu to'qnashuvning ehtimolligi qanday hisoblanadi e'tibor bering agar biz ə, azot molekulasini oladigan bo'lsak azot molekulasi nafaqat vodorod bilan balki ammiak bilan ham xohlasa yana boshqa bir azot molekulasi bilan to'qnashishi mumkin shuning uchun ham bu yerda to'qnashuvlar ehtimolligini alohida hisoblash kerak bo'ladi demak biz azot molekulasini ajratib olayotganda demak molekulalar ichidagi azotning ehtimollik darajasini alohida hisoblaymiz demak men mana bu ifodani hisoblamoqchiman biroz pastroqdan mana shu ifoda uchun men azot molekulalarining ehtimolligi qanday ekanligini bilishim kerak ya'ni sistemada azot molekulalarning ulushi qanday shunda men azot molekulasini boshqa molekulalardan ajratib olaman va u endi ko'p molekulalar bilan to'qnashishi mumkin hozir aytganimdek vodorod bilan ham ammiak bilan ham xohlasa o'zi bilan va men bitta vodorod bilan to'qnashtirishim uchun uni demak vodorod molekulalarining ehtimolligi ko'paytirishim kerak bo'ladi shunda u vodorod molekulasi bilan to'qnashishi mumkin bo'lgan holatni hisoblayman menda yana bir vodorod molekulasi bor demak boshqa molekulalardan yana bir vodorod molekulasini ajratib olib demak to'qnashuvga uni ham qo'shishim kerak va uchinchi vodorod molekulasi ham to'qnashuvga qo'shiladigan bo'lsa mana shu to'qnashuvning ehtimolligi mana bu ko'paytmaga teng bo'ladi demak bu ko'paytmani soddalashtirib qo'yish mumkin p azot azot molekulalarining aniqlanish ehtimolligi ko'paytirilgan vodorod molekulalarining aniqlanish ehtimolligi albatta ko'p darajada ana endi bizda vodorod molekulalarining yoki azot molekulalarining qanday ehtimollikda aniqlanayotganligi haqida aniq ma'lumot hech qachon bo'lmaydi bizda moddalarning konsentratsiyasi ma'lum bo'ladi chunki biz idishga qancha miqdor molekula solganimizni bilamiz shuning uchun ham mana bu ehtimollikni konsentratsiyaga almashtirishimiz kerak albatta moddaning konsentratsiyasi idishda qancha ko'p bo'lsa uni aniqlash ehtimoli ham shuncha katta bo'ladi masalan mana bu idishda o'ylab ko'ring qaysi molekula ko'p albatta yashil rangdagi molekula chunki uning konsentratsiyasi ko'p demak ana shu yashil rangdagi molekulalarni aniqlash ehtimoli ham katta bo'ladi mana bu yerdan biroz pastroqdan men yozib qo'yishim mumkin xulosa o'rnida demak ehtimollikni topish uchun bizga konsentratsiya kerak bo'ladi va ehtimollik albatta konsentratsiyaga to'g'ri proporsional va qandaydir konstanta orqali ularni tenglash mumkin ya'ni ehtimollik teng bo'ladi qandaydir konstanta noma'lum ko'paytirilgan konsentratsiya konsentratsiya qancha baland bo'lsa shu molekulani aniqlash ehtimoli ham shuncha baland bo'ladi demak mana bu yerda ushbu ifodani konsentratsiya bilan almashtirish mumkin p azotning o'rniga men Uh, k azot ya'ni azot uchun qandaydir konstanta ko'paytirilgan azotning konsentratsiyasi azotning konsentratsiyasini men to'rtburchak qavs ichida yozsam mana bunda ifoda kelib chiqadi ko'paytirilgan xuddi shu ifoda vodorod uchun ham vodorod uchun qandaydir konstanta ko'paytirilgan vodorodning konsentratsiyasi va bu ifoda albatta kub darajada va to'g'ri reaksiya tezligi uchun ifodani hisoblayotganda mana shu qiymatni endi p azot va uchta vodorodlar to'qnashuv ehtimolligining o'rniga olib kelib qo'yaman demak mana bu ifodani men endi mana bu yerga olib kelib qo'yaman biroz pastroqdan to'g'ri reaksiya tezligi uchun ifoda deb yozaman r er, to'g'ri barobar demak effektiv to'qnashuvlar ehtimolligi mana bu yerda p effektiv to'qnashuvlar ya'ni to'qnashuvlarning qancha qismi reaksiyaga sabab bo'layapti? effektiv to'qnashuvlar ko'paytirilgan mana bu yerda barcha to'qnashuvlar ya'ni azot va uchta vodorod molekulalari o'rtasidagi barcha to'qnashuvlarning ehtimolligi buning uchun men yani mana bu ifodani olib kelib qo'yaman deb aytdim demak mana bu yerda k azot ko'paytirilgan mana bu yerda keling vodorodnikini ham yozib qo'yay. k vodorodning kubi bo'ladi k vodorodning kubi men qavsni ochib yubordim ko'paytirilgan mana bu yerda azotning konsentratsiyasi ko'paytirilgan vodorodning konsentratsiyasi kub darajada vodorodning konsentratsiyasi kub darajada demak xuddi shunday tartibda men mana bu 3 ta konstantaga e'tibor qaratsam demak effektiv to'qnashuvlar miqdori ma'lum temperaturada o'zgarishsiz konstanta bo'ladi mana bu ham konstanta mana bu ham konstanta demak men 3 ta konstantani birlashtirsam qandaydir yangi konstanta kelib chiqadi va ushbu yangi konstantani men to'g'ri demak reaksiyaning konstantasi tezlik konstantasi deb atayman natijada ko'rib turganingizdek quyidagicha ifoda kelib chiqadi r to'g'ri barobar k to'g'ri k to'g'ri ko'paytirilgan azotning konsentratsiyasi ko'paytirilgan vodorodning konsentratsiyasi kub darajada e'tibor berdingizmi o'tgan darsda ham biz to'g'ri reaksiyaning tezligi uchun ifoda yozganda aynan shunday qonuniyatdan foydalangan edik ya'ni reaksiyaga kirishayotgan moddalarning konsentratsiyalari o'zaro ko'paytiriladi va konsentratsiyalar ustida modda oldida turgan koeffitsientlar ya'ni mana bu yerda bir va uch qo'yiladi bu yerda ham azot ko'paytirilgan vodorod darajada bir va uch va bularning barchasi ma'lum konstantaga ya'ni to'g'ri reaksiyaning tezlik konstantasiga ko'paytiriladi ha ana endi menimcha tushunib oldingiz nega reaksiyaning tezligi aynan mana shunday yozilishini ana endi biz teskari reaksiya tezligi uchun ifoda yozayotganda ammiak molekulalarining o'zaro to'qnashuvi ehtimolini ko'rib chiqishimiz kerak ya'ni mana bu pushti rangdagi molekulalar oxir oqibatda bitta tomonga harakatlanib qachondir to'qnashishi kerak Aynan shunda ikkita işte ammiak molekulasi parchalanib vodorod va azot molekulalarini hosil qiladi ushbu reaksiyaning tezligini hisoblayotganda ham mana bunday demak prinsipdan foydalanish mumkin effektiv to'qnashuvlar ehtimolligini demak ammiak molekulalarning to'qnashuv ehtimolligiga ko'paytirish kerak bo'ladi yani men mana bu yerdan r teskari deb yozaman ya'ni teskari reaksiya tezligi uchun ifodani yozadigan bo'lsam bu yerda ham effektiv ya'ni foydali to'qnashuvlar ehtimoli effektiv to'qnashuv lr ko'paytirilgan demak ammiak ammiak molekulalar o'rtasidagi to'qnashuv ehtimoli ya'ni ammiak va ammiak molekulalari o'rtasidagi to'qnashuv ehtimoli bu ham o'z navbatida demak soddalashtirib yozadigan bo'lsak p effektiv to'qnashuvlar to'qnashuvlar ko'paytirilgan mana bu yerda p ammiak ko'paytirilgan p ammiak bo'ladi ya'ni ammiaklarning aniqlanish ehtimolligi va ular ham o'z navbatida demak ammiakning konsentratsiyasiga to'g'ri proporsional ma'lum konstanta orqali xuddi biz mana bu yerda qilganimiz kabi aniqlanish ehtimolligi konsentratsiyaga to'g'ri proporsional demak mana bu yerda men yozishim mumkin k ammiak ko'paytirilgan c ammiak ya'ni ammiakning konsentratsiyasini ma'lum konstantaga ko'paytirsam men ammiakning aniqlanish ehtimolligini hisoblayman demak mana bu yerda ammiakning konsentratsiyasi bo'ladi va u ikkinchi to'qnashayotgan molekula ya'ni ammiakka xuddi shunday ifoda ko'rinishida ko'paytiriladi bu yerda ko'rib turibmizki mana bu yerda konstanta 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 uchta konstantani bir biriga ko'paytirsak teskari reaksiyaning tezlik konstantasi kelib chiqadi demak mana bu k ka, teskari bo'ladi mana shu uchta ko'paytuvchini birlashtirsak teskari reaksiyaning tezlik konstantasi kelib chiqadi va u ko'paytirilgan demak ammiakning konsentratsiyasi kvadratda natijada biz teskari reaksiya tezligi uchun ham ifodani hosil qildik va kimyoviy muvozanat holatida yaxshi bilamizki to'g'ri va teskari reaksiya tezliklari tenglashadi men yozaman kimyoviy mu vo zanatda demak to'g'ri va teskari reaksiya tezliklari tenglashadi r to'g'ri teng bo'ladi r teskariga natijada ular uchun ifodalarni yozadigan bo'lsak r to'g'ri uchun mana bu ifodani ya'ni k to'g'ri k to'g'ri ko'paytirilgan azot ko'paytirilgan vodorodning konsentratsiyasi kub darajada barobar r er teskari uchun demak k teskari k teskari va ammiakning konsentratsiyasi kvadratda bu yerda konsentratsiyalarni bir tomonga konstantalarni bir tomonga olib o'tamiz demak k teskari chap tomonga bo'luv bo'lib o'tsa k to'g'ri bo'lingan k teskari bo'ladi k teskar Demak, r barobar demak konsentratsiyalar o'ng tomonga suratda ammiakning konsentratsiyasi kvadrat darajada mahrajda esa azotning konsentratsiyasi ko'paytirilgan vodorodning konsentratsiyasi kub darajada mana bu barcha demak ifodani biz muvozanat konstantasi uchun ifoda deb ataymiz biz o'tgan darsda ham mana shunday ifodani keltirib chiqargan edik va yuqoridagi reaksiya uchun aynan muvozanat konstantasi ifodasi shunday bo'ladi ammiakning konsentratsiyasi kvadrat darajada bo'lingan azotning konsentratsiyasi ko'paytirilgan vodorodning konsentratsiyasi kub darajada biz aynan shu ifodani hosil qildik va to'g'ri va teskari reaksiyaning tezliklari nega aynan konsentratsiyalar orqali ifodalanishini ham tushuntirdik bunga sabab molekulalarni aniqlash ehtimoli va ushbu ehtimollikka bog'liq bo'lgan ushbu molekulalarning o'zaro to'qnashib reaksiyani sodir etish ehtimoli ekan